Озон қатлами ҳақида инсоният бир асрдан бери бонг уриб келади. Унинг йемирилиб бориши ва инсоният учун туғдириши мумкин бўлган ҳалокатли таъсири ҳақида барчамиз ўқиганмиз, эшитганмиз. Кейинги 2 аср давомида сайёрамиз миқёсида илм-фаннинг тараққий этиши, саноатнинг ривожланиши сайёрамизнинг табиий мувозанатига ҳам ўз таъсирини ўтказди. Бугунги кунга келиб инсоният экологик танглик аталмиш глобал муаммога рўбаро келди. Озон қатламининг вазифаси қуёшдан келаётган ультрабинафша нурларни тозалаб беришдан иборат. Олимларнинг ҳисоб-китобларига кўра, ушбу зарарли нурларнинг 97 дан 99 гача фоизини айнан озон қатлами ўзида тутиб қолади. Озон қатламини ҳимоя қилиш қайсидир бир давлат томонидан эмас, балки глобал миқёсда ҳамкорликда ишларни олиб бориш лозим бўлади. Халқаро миқёсда 1985-йилда озон қатламини ҳимоя қилиш бўйича Вена конвенсияси hamda 1987-yilda ozon qatlamini buzuvchi moddalar bo'yicha Montreal protokoli qabul qilingan bo'lib, 1993-yilda O'zbekiston mazkur xalqaro hujjatlarning tomoniga aylangan va tegishli majburiyatlarni o'ziga olgan. Hozirgi kunga qadar O'zbekiston barcha majburiyatlarini bajarib kelmoqda. Ozon qatlamini himoya qilish yo'nalishida hukumat tomonidan bir qancha hujjat qabul qilingan va hozirgi kunda ularning ijrosi bo'yicha tegishli ishlar amalga oshirilmoqda. Kuni kecha 9 mart kuni O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining ozon qatlamini buzuvchi moddalardan foydalanishni to'xtatish bo'yicha milliy dasturni tasdiqlash to'g'risidagi 126-son qarori qabul qilindi. Mazkur qaror bilan ozon qatlamini buzuvchi moddalardan foydalanishni to'xtatishning asosiy maqsadlari, strategik yo'nalishlari, chora-tadbirlarni amalga oshirilishi nazarda tutilgan ozon qatlamini buzuvchi moddalardan foydalanishni to'xtatish bo'yicha milliy dasturni bajarishda davlat organlari tomonidan amalga oshiriladigan chora-tadbirlar, ozon qatlamini yemirish xususiyatiga ega bo'lmagan samarali texnologiyalarni amaliyotga joriy etish bo'yicha loyihalarni, shuningdek targ'ibot, tashviqot ishlarini amalga oshirish tadbirlaridan iborat ozon qatlamini buzuvchi moddalardan foydalanishni to'xtatish bo'yicha milliy dasturni amalga oshirishning yo'l xaritasi tasdiqlandi. Bundan tashqari, tarkibida ozonni buzuvchi moddalar bo'lgan O'zbekiston Respublikasiga import qilish va O'zbekiston Respublikasidan eksport qilish ruxsatnomalar bo'yicha amalga oshiriladigan mahsulotlar turlari ro'yxatiga o'zgartirishlar kiritildi. O'zbekiston Respublikasida ozonni buzuvchi moddalardan foydalanishni to'xtatish bo'yicha ishlar bosqichma-bosqich amalga oshirilib kelinmoqda. Jumladan, Global Ecologic Fund va Birlashgan Millatlar Tashkiloti taraqqiyot dasturining gidroxlor futur uglerodlardan foydalanishni jadal qisqartirish bo'yicha xalqaro loyihasi amalga oshirilmoqda. Tadbirkorlik subyektlariga davlat xizmatlarini ko'rsatish tartibini takomillashtirishga qaratilgan chora-tadbirlar ro'yobga chiqarilmoqda. Davlat nazorati soddalashtirilmoqda. Yuqorida keltirib o'tilgan qaror doirasida O'zbekiston Respublikasi ozonni buzuvchi moddalar bo'yicha Montreal protokoliga kiritilgan 4 ta, ya'ni London, Copenhagen, Montreal, Pekin tuzatishlar asosida ishlarni kuchaytirishga, shuningdek, so'nggi kiritilgan Kigali tuzatishiga qo'shilish masalasini ko'rib chiqqan holda xalqaro ahamiyatga ega talablarni ijro etishga erishiladi. Ozonni buzuvchi yoki ularga bog'liq bo'lgan moddalardan foydalangan holda ishlab chiqarilgan sovutish jihozlari va havoni konditsionerlash uskunalarini O'zbekiston Respublikasiga import qilinishiga yo'l qo'ymaslik choralarini ko'rish davom ettiriladi. Xulosa qilib aytganda, mazkur sohada qat'iy choralar ko'rilishi hisobiga zamonaviy texnologiyalar qo'llanilishiga, o'z navbatida ozon uchun xavfsiz moddalar bilan jihozlangan uskunalardan voz kechgan holda qayta jihozlanish jarayonlarini keltirib chiqaradi. Shuningdek, ozon buzuvchi moddalar qatoriga kirmaydigan hamda iqlim o'zgarishiga ta'sir ko'rsatmaydigan tabiiy sovutish agentlaridan foydalanishga bosqichma-bosqich o'tish, shuningdek, bunday moddalarni respublikada ishlab chiqarish imkoniyatini vujudga keltiradi.